Oha! Va i! Nima qilyapsan, Vahob? Yo, araqni qotilini qilayotgan ishini qara. Tiri, yo, shug'ullanyapti. Ya! Oktagonga chiqasan sana. Ha? Ha, Shamil tug'ilgan kuni ekan bugun. Yo'q. Спрашиваешь, man bekorga ichadigan kiyim kiyib oldim. Yo'q, водка, водка, белуга. Ketdi. Hozir. Voh, jininglashini qara. Jonli holatda buni ovozi. Xush kelibsizlar-da. Bolanglar maza qilib choy ichamiz, hozir non olib kelaman. Ya Shamil, bu tug'ilgan kunga o'xshamayapti bu dasturxon. Uni qani buni? Bodringni eri qani? Yo'q, undan olib kelmaganman. Shu bo'lgan ichmalaring хотя бы. Yig'ishtirib yuborganman вообще. Men ketdim bu. To'xta. Yomon ziqna bir qurumsoq bolada bu. O'zimiznikini ichamiz. Yomon qurumsoq bolasan. Запаска yo'q endi, shuni ichib. Mana shuni solamizda. Yo'qchilik eshik qoqqan payt muhabbat derazadan qochar ekan. Oh! Bitta zo'ri bor. Hayotda o'zing to'g'ri deb bilgan ishingni qil. Odamlar fikri har kuni o'zgaradi. Sen ayt. Ha, bu nima deyapti bu? Arendani pulini olib keldim deyapti. Vahob, bo'ldi, jo'ra, ichma, mast bo'lib qolding. Чётки. Bo'lmasa mana bu gap qaytarchi. Chegarachidagimizdagilardanmisiz? Ha? Shamil, tug'ilgan kunlaring bilan sovg'aga qo'shiqda. Rahmat, rahmat. Qani? Seni sağdım, salındım yanar. Seni sağdım, salındım yanar. Seni sağdım. O mahalladoshlar, yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Mana kuchuk kimniki? Bizni kuchukni yo'ldan uryapti. Olib ketsin shu kuchuk kimniki bo'lsa, bunavsi. Buni qora bizniki. Yaxshi ham tish tashlagan ekanman. Bo'lmasa men ham bular qo'shilib бомж bo'lib. Assalomu alaykum, dada. Qayerdan kelyapsan oqsalanib? Ha, maktabdan военкомат ga jo'natuvdi. Ha, линейка bilan urishdimi? Ha, bizda ham bo'lgan, bo'lgan. Sen tayyorlan, bitta ish bor senga. O'g'lim, hozir kurashasan. Agar yutadigan bo'lsang, Xonsaroyda Ramazon loyihasidan boshlang'ich 30% to'la, senga uy beraman. Tushundingmi? Давай, qovoq, qovoq, qo'yaman. Ha, давай, давай. Menga qara, Lutfullo. O'g'ling o'g'limni kurashda yutsa, mana shu qo'ymanni. Ye, bu tovuq urishtirganda qilinardi. Bo'ldi, qo'rqma. Давай, somsaxonaga sous qil. Bolam, cho'chima, xomma. Bos, taysa motivatsiya. Ey, pingvin kabi bo'linglar, pingvin kabi. Pingvin ham toqqa qarab chiqib ketyapti. Молодец, bos. Ur bolam, ur bolam, usha bolam, usha bolam. Qo'ydi bering, qo'ydi bering, qo'ydi bering. Ne, nimagar? Молодец, Toychoq, qo'ydi uyga bor. Menga qara, Lutfulla. Ko'rganlar aytyapti, o'g'ling o'g'limni sochini tortib uribdi. Unaqasi ketmaydi. Sochini yig'ishtirib chiqsin-da. Sochini yig'ishtirib chiqsin. Jang bo'lyapti bu yerda. Erkaklar jangi bo'lyapti. Sochini o'stirib chiqadi, тёлка larga o'xshab. Ey, gazini bosinglar, ey. Nima deysan? Nima deysan? Yo, men o'zimga o'zim чётки, чётки bosinglar. Qayerga kelgan ukam? Hayvonot bog'iga. Uzr, uzr. Xullas, hamma darsga tayyorlanib kelgani, jurnalni boshidan bitta-bitta so'rayman. Ustoz, man shundoq chiqib kelsam bo'ladimi? Qayerga chiqib kelasan? Shundoq chakaman, qaytaman. Manga qara, maynavatchilik qilsanmi? Agar senga dars bir tiyin bo'lsa, bor chiqib ket. Bitta parlament berib yuboring. Rahmat. Olaman. Maktabga har doim o'z vaqtida kelish kerak. To'ppa to'g'ri. Maktab kelganda daftar, ruchka har doim bo'lishi kerak. To'ppa to'g'ri. Maktab hududida chakish umuman mumkin emas. Jinni bo'lib qolibsiz lekin, ustoz. Hazillashyapsanmi sen? Men sizni otam o'rnida otam deb yuribman. Siz bo'lsa menga shapaloq berdingiz. Bu meni. Men ham o'zim urmoqchi emas edim. Qo'lim ketib qoldi. Men ham seni o'zimni o'g'limdek ko'raman. Jinni bo'lib qolibsiz, реально lekin. E, bu o'qituvchidan qutulamiz. Nima yo'qmi, xit bo'lib ketdi odam. Siqilmalaring, menda ideyani biri bor. Qanaqa? Yo'q. O, Mo'ylov bunga o'tirgandan keyin o'tirolmaydigan bo'lib qoladi. Lekin bopladik. Bo'ldi, ertadan ustozni ko'rmaymiz. Bir oy ko'rmaymiz. Bo'pti, charchamalaring, ertaga oxiri kellaring. Tushundingmi, Mo'minov? Bo'pti, charchamay ustoz, давай. Menga qara. Ustoz ketayotgan bo'lsa, hozir mix ustiga kim o'tiradi? Xo'p, bugungi darsimiz odam qanaqa yaralganligini ruschada o'rganamiz. Tushunarlimi? O'tirlaring hamma, hozir yo'qlama qilib olamiz, xo'pmi? Oy. O'ldi dedim, kelyapti, jishtir tez. Ol palakat. Assalomu alaykum dada. Kim kavushimni orqasini bosib tayladi? Kim? Aya men deng. Men dadasi. Uning salyonli salatini yaxshi ko'raman-da. Bo'lmasa Fırlatmasdan hech. Chapillamasdan ye ovqatni. Hop. Ikki qo'lda sindir nonni. Suyanmasdan o'tasan. Nogironmi bu? Tarbiya berishni bilmaysan, qishloqqa. Chapillama kuchuk, chapillama onangni. O'qishdan nimaga to'r olding? Uxlab qolibman. Almashtir. San nima kundaligingni olib kelmading? Dadajon, shuni stulcha ko'tarib kelyapti. Bor olib kel stolni. Jig'lama bo'ldi, jig'lama. Jilayapman. Qayda juribsan? Bola jig'lab yotibdi-ku. Lala ko'takliklar olib keldim. Nima edi u? Bolaga taqsangiz mazza qilib yotadi. Hattoki taglik borligini ham sezmaydi. Qaydan olib kelding? O'zbekistonning hamma magazinlarida bor. Hattoki Uzum Marketdan zakaz qilsangiz ham bo'ladi. To'g'ri gapir, reklamachiga o'xshab gapirasan. Reklamasiga pul olganmisan? Yo'q. Tariqa ko'zimga ko'rinma, balaga o'zim qarayman. Qarashni ham bilmaysan. По полям, синий трактор едет нам. Келик, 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 тоже ты поем. Qaytada keldi? Tuya ko'rdilaringmi? Uni yer ko'rganimiz yo'q. Ochib qo'ymanmi kulasan? Tog'dan tushmas qor bo'ling dada. Bu hali uyqudan turmagan bu. Sen yotaver, turmay. Ami soat 1 bo'lyapti. Odamlar bolalar kallay sahallab turib nechta ishini bitirdi. Tur o'rningdan. Senga qolsam chashkagacha uxlaysan shiyda. Sen turmay yotaver ana shiyda. Bitta menga kerak ish. Har oqshomgacha jurag'ini sandiqlar daydi kuchukka o'xshab turib. Uyda o'tirmaydi ey biray. Uydan ilon chiqarma, ko'zi jin istamaydi bir joyda o'tirib. Bo'rani o'tirlarni maydada. Hop, hop dada. Sovda kimga kerak? Menga kerak shu ish, menga. Menga kerak faqat. Sen shu vaqtgacha shu ishni qilgan bo'lar sen. To'rani kundalamaydilar ishonsa. Hop dada, hozir qilaman. Sen 20 yildan beri hazır qilaman, hazır qilaman deysan. Men ham shu 20 yil oldin hazır qilaman deyishim kerak ekanda. O'tinlardi. To'g'ri, ishingni qil, tur. Komproz bormi? Mana bor. Atorka bormi? Mana bor. Sigaret bormi? Mana bor. Ha? Sen sigaret chekaysan sen ham. Ha? Hayot bu komediya, kim uchun tragediya, hech narsa. Tuzukroq qo'shiq qo'y, na ma'no bor, na mantiq bor gaplarida. Oshxona emas joy yuragingda. Alo. Ha, hozir boraman. Tor bor ishingni qil. Ha, jaying jiyishtirib qo'y ani. Molam jayini buni dumi bilan shipirib yotadi. Nima qilyapsan hozir? Trend olayotgandim. Trendni men tahorat suvi bilan olasanmi, ha? Buni isitib qo'ygan tahoratga deb isitib qo'ygan suvim bilan.